Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum azizlar. Men psixolog Sevimsiz Abdurahmonova bo'laman. Men sizlarga juda kuchli, super kechirim metodikasini o'rgatmoqchiman. Super tozalanasiz bu metodikadan keyin. Bu metodika Ho'oponopo metodikasi hisoblanadi. Faqat bu metodikani yozma uslubda, boshqa uslubda yozasiz. Bu boshqa uslubda men yaratdim. Buni Patokdan keldi. Bu metodika yozish kerakligi, yozsa ong osti ko'radi. Ong ostimiz ko'rganda juda kuchli tozalanish bo'ladi. Masalan, har bir xafa bo'lgan insoningizni yozib chiqasiz. Kimdan xafa bo'lgansiz, o'sha insonlarni har biridan masalan 15-20 martalab yozasiz. Masalan, otangizdan xafa bo'lgan bo'lsangiz, dada, men sizni sevaman, meni kechiring, afsusdaman, pushaymonman, minnatdorman deb, barchasi uchun minnatdorman deb yozasiz. kamida 15-20 martalab yozasiz. Yozganingizdan keyin uni qayta o'qib, ochib chiqasiz. O'qib ochib chiqqaningizda juda kuchli tozalanish bo'ladi. Shunday esnash holatlari, ko'zlaringizdan yosh chiqib esnash, yo'tal, tomog'ingiz qichiydi, yo'tal holatlari bo'ladi. Keyin ko'ngil aynishi ham mumkin. Juda kuchli tozalanadigan bo'lasiz. Ko'ngil aynisa, masalan, esnash, ko'zlaringizdan yosh chiqib esnaganingizda zo'r tozalanish bo'ladi. Yozgingiz kelmaydi boshida, lekin uni majburlab yozishingiz kerak. Chunki bloklar chiqib ketadigan bo'ladi esnayotgan paytingiz. Ko'p yozing. Natijalarni esa kommentariyada qoldirib, qanday natijalarga erishganingizni yozsangiz xursand bo'lamiz biz.